qo'shnini hurmat qilish qo'shniga qo'shnidan xabar olish qo'shniga hamdard bo'lish qo'shniga bir narsa berish shu haqida gapiraverdilar gapiraverdilar oxiri o'ylab qoldimki bu merosdan ham olarmikan bismillahi rohmanir rohim وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم بسم الله الرحمن الرحيم يعني بولم يعني باب بو قوشن لك حقا قوشن لار حقا باب باب حق الجار qo'shnilar haqqi imom navoiy rahimulloh o'zi har bobni boshida oyat keyin hadislar aytadilara hop ya'ni mana shu mavzuga taalluqli oyatlar niso surasidagi o'ttiz oltinchi oyat bu oyat karimani tarjimalardan ham ko'rib olishimiz mumkin o'nta e, huquq oyati deyiladi ya'ni o'nta huquqlar aytilgan ollohni haqqi ollohni huquqi ota onani huquqlari e, keyin qo'shnilar shulardagi oyatni aytyaptilarda bu yerda oyat kalima boshlanishida alloh taoloni -ha haqqi bilan boshlanyapti va abudulloh alloh taologa ibodat qilinglar qilinglarya'ni axsi ota onalarga yaxshilik qilinglar qilinglarv şey. yani, allohga ibodat qilinglar va alloh taologa biror narsani sherik qilmanglar teng qilmanglar allohga va ota onaga yaxshilik qilinglar qilinglarsin ahsan ota onaga yaxshilik qilinglar undan keyin vabizil qurba qarindoshlarga deyilyapti yatama yetimlarga masakin miskinlarga val jari zil qurba ya'ni bizni hozirgi E, bo'limga aloqador joyi mana shu yeri valvaljar deyilyapti qo'shniga qo'shniga e'tibor berishn alloh taolo o'zi alohida oyat karimada bayon qilgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham aytganlar hozir hadislar keladi e, darsimiz davomida de. ya'ni alloh taolo e'tibor beradigan darajada e, ya'ni ahamiyatli ish qo'shnilar e, chunki qo'shnilar o'zaro bir biriga muhabbatli bo'lishi kerak qo'shnilar birga bir biriga bir hamdard e, bizda aytiladiku o'zi masalan sovug'ida issig'ida sov sov yonda turadigan deb aytiladi lekin afsuski ba'zi bir noxush holatlar ham bor ya'ni o'sha xudosizlik davri deyiladi o'sha ateizm davri sovetlar davrida qo'shnilari bir birini sotadigan bir biriga yomonlik qiladigan bir birini ustidan yozadigan bir shunaqa yomon axloqlar tarqalganda odamlarda o'sha diniy ilm o'rganish iymon o'rganish uzoqlashib ketganligi uchun shunday insonlar bo'lgan alloh asrasin ho'p bu yerda valdil qurba qo'shnilar aytilyapti qarindosh qo'shni deyilyapti undan keyin qarindosh bo'lmagan qo'shni vajaril junubni o'sha qarindosh bo'lmagan deb tafsir qilishadi ya'ni hovlisi yaqin qo'ni qo'shni bir devor qo'shni lekin qarindoshligi yo'q aloqasi faqat qo'shnilik va e, degani yondagi yondagi o'rtoq degani hamroh bu endi musofir safardagi e, safardagi birga borgan hamrohni aytsa ham bo'ladi ya'ni shunaqa deb ham tafsir qilinganda yoki masalan e, e, o'qishdagi sinfdoshlar universitetda bo'lsin maktabda bo'lsin qayerda bo'lsa shular ham aytiladi ya'ni shunga ham e'tibor berishni alloh aytyapti shularga ham yaxshilik qilishni aytyapti e, yoki ba'zilar buni ayol deb ham aytishgan ya'ni yonidagi hamroh chunki ayol o'zi inson bilan er xotin bir biriga hamrohku d umrini oxirigacha shunday davom etadi shuning uchun vasohibibilja yonidagi o'rtog'iga yaxshilik qilsin deyilyapti bu alloh taoloni vasiyati <suarga> musofirga qo'llaringizda mulk bo'lgan narsalar qo'ldagi mulk endi eski zamonda qul bo'lishi mumkin yoki hayvonlar bo'lishi mumkin hammasiga yaxshilik qilishga buyurgan hammasiga o'ziga yarasha demak bu qismda asosan nima qo'shnilar qo'shnilarni ulamolar uchga bo'ladi uch xil taqsim qilishadi bir xil qo'shni bo'ladi ham qo'shni ya'ni yonma yon qo'shni e, ham qarindosh e, va musulmon bunday qo'shnini uchta haqqi bor ya'ni qo'shnilik haqqi bor qarindoshlik e, haqqi bor musulmonlik haqqi bor yana bir qo'shni bor musulmon qo'shni e, bunda ikkita haqqi bor qo'shnilik haqqi bor va musulmonlik haqqi bor yana bir qo'shni bor musulmon emas kofir bo'ladi u lekin ana yani shunda ham qo'shnilik haqqi bor deb ulamolar aytadilar qo'shni deganda qanchagacha qo'shni ba'zi ulamolar e, ba'zi bir nimalar naqllar bor asarlar bor qirqta hovligacha deyilgan gaplar bor endi bu har joyni urfiga qaraydi hamma yurtni urfiga qaraydi urf odatda qancha joygacha qo'shni deyiladi o'shalar qo'shni bo'ladi qo'shniga yaxshilik qilish doimiy buyurilib kelingan hozir hadisda o'qiymiz qo'shnilar o'sha ala, o'rtadagi aloqa jipslashuv yaxshi bo'lishi kerak e, hadis o'qiylikda mana jabroil alayhislom o'qiylik o'shanga qarab yana nima qilamiz davom <laughs> etamiz rasulullohi sallallohu alayhi vaalam Mazala Jibril bil jar hatta Abdullah ibn umar anhu rivoyat qilailar Hazrat Umar o'g'illari keyin oysha onamiz rasulullohda naql qilyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallam aytdilarki maz jibrijabroil alayhissalom menga qo'shni haqida gapirardilar ya'ni qo'shnidan hurmat qilish qo'shniga qo'shnidan xabar olish qo'shniga hamdard bo'lish qo'shniga bir narsa berish shu haqida gapiraverdilar gapiraverdilar oxiri o'ylab qoldimki bu merosdan ham olarmikan deb o'ylab qoldim islomni boshida hozir endi meros hamma meros deganda faqat qarindoshlardan meros olishi masalan inson otasidan meros oladi yoki farzandidan aka ukalar shunaqa deb tushuniladi to'g'rimi lekin islomni boshida makkadan madinaga qochib borgan muhojir bo'lib borgan dini bilan qochgan musulmonlar o'sha madinaliklar bilan aka uka bo'lishgan o'sha islomni boshida qarindoshlaridan meros olmasdan qarindoshlariga meros bermasdan shular o'rtasida meros bo'lganda keyinchalik olloh taolo vaudegan sura ahzobdagi oyat tushirgan ya'ni fa qarindoshlar olish kerak degan shunda nargilar bekor bo'lgan rasulullohga shariat tushishda davom etyaptida rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa ko'p vasiyat qilganlardan jabroil alayhissalom ya'ni bu yerda e'tibor qarataylikda ya'ni jabroil alayhissalom eng ulug' ulug' farishta alloh taologa muqarrab bo'lgan vahiy olib keladigan farishta ya'ni payg'ambarlarning eng ulug'i eng oxiri payg'ambarga mana shu gapni davom ettirib ko'p aytganlar vasiyat qilish degani ya'ni o'sha qarab qo'ygin deb aytish shunaqa deb aytaverganlaridan merosdan ham berilarmikan xuddi masalan bir inson vafot qilsa bu inson vafot qilgan odamni masalan eri nima ayoli mana buncha oladi agar ayol vafot qilgan bo'lsa eri manauncha oladi farzandi manabuncha oladi deb taqsim qilingan meros ilmi borku o'zi meros ilmi deyiladi faroiz ilmi to'g'rimi ana shuni singari qo'shniga ham falon miqdorda berish kerak deb aytib qolarmikan jabroil alayhissalom shunaqa hukm olib kelarmikin alloh taolodan olib kelarmikinlar deb qo'rqib qoldim dedilar payg'ambarimiz shuni o'ylab qoldim hatto shunaqa deb ya'ni bunda yana og'irroq bo'ladida o'zi asli asli bir qorindan tushgan e, ya'ni aka ukalar orasida meros masalasida ya'ni dunyoni muhabbati shunaqa kuchli bo'lib ketgandan merosga talashlar bo'ladi bir biri bı, bilan bı, janjallargacha e, borishadida ya'ni meros talashib ya'ni agar endi bunga qo'shni qo'shiladigan bo'lsa yanada og'irroq bo'ladi ya'ni shundan qo'shnini qanaqa e'tiborga olinganini qaraylikda rasululloh aytyaptilarki jabroil alayhissalom ko'p gapirverganlaridan hatto o'ylab qoldimki merosdan ham beriladi shekilli deb o'ylab qoldim ham deyaptilar qo'shnilik haqida yana davom etamiz yani hadislar bor e'tibor berish kerak qo'shnilar hatto hozir ayniqsa masalan etajlarda yasharadiku yaşay, yaşay, etajlarda yashagan joylarda qo'shni qo'shnisini tanimaydigan odamlar bor alloh asrasin ya'ni işte o'sha qo'shni qo'shnini tanish kerak qo'shnidan xabar olish kerak bilish kerak issig'i sovug'idan xabardor bo'lish kerakda ya'ni unga yaxshilik qilish kerak ba'zi odamlar bo'ladi masalan o'zidagi imkoniyat e, to'liq bo'lgani uchun cho'ntagida puli bor ya'ni imkoniyati yaxshi hamma odamlar shunaqa deb o'ylaydi e, ya'ni bilmaguncha qo'shnilardan xabar olish e, qo'shni haqqi judayam yuqori hozir aytilganidek hatto kofir bo'lsa ham qo'shninik haqqi bor deyilyapti إنسان أزار علش دا موضوع دا موضوع دا عن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك رواه مسلم وفي رواية له عن أبي ذر قال إن خليلي صلى الله عليه وسلم أو إذا طبخت مرقا فأكثر ماءها ثم انظر أهل بيت من جيرانك qo'shnilikka yaxshilik qilish deganda faqat kambag'al qo'shnilar tushunmasligi kerak boy bo'lsa ham inson bir narsa chiqarsa qo'shniga ya'ni bu yerda o'sha berilayotgan narsani oz ko'pligida emas hatto ba'zi odamlar oz ko'radi shuni beramanmi deydi masalan qo'y deydi uyaladi yo'q unday emas oysha onamiz bir kichkina narsani ham yason qilganlar ya'ni u i uni ichida qancha zarralar bor u yerda berilayotgan narsadan ko'ra o'sha qo'shnini qalbida hurmat borligi qo'shnini ko'nglida hayolida borligi ya'ni qo'shnim meni o'ylar ekan men haqimda ya'ni men uni qalbida bor ekanman deb o'ylaydi bu bilan yani o'sha jamiyatdagi şey, rishtalar aloqalar kuchayadida bir biriga muhabbat o'zaro muhabbat bo'lish bir biriga jips bo'lishi bu hamma tomonlama yaxshi ya'ni davlat o'ziga ham yaxshi bir biriga bir, bir, do'st bo'lgani odamlar ichida janjallar bo'lmaydi masalan qo'shni bir birini ko'taradi masalan qo'shni ya'ni ozgina narsaga to'palang qilib shikoyat qilmaydi ya'ni ozorni ko'tarishga o'rganadi xullas bu juda ham kerak narsa o'zi asli odamlarga yaxshilik qil ularni qalbiga molik bo'lasan deyilgan to'g'rimi lekin qo'shnilarga yana ham e'tiborliroq bo'lish kerak bu yerda bir misol aytilyapti abu uzar rozialohu anhu aytyaptilarki rasulullohdan eshitdim aytganlarini rasululloh ey zar dedilar agar sho'rva pishirsang suvini ko'proq qilgin dedilar sho'rva pishirsang suvini ko'proq qilgin keyin qo'shnilarga o'shandan bergin dedilar ya'ni sho'rva e, albatta o'sha o'zimiz bilamiz go'sht bilan bo'ladi to'g'rimi e, e, ko'pincha o'sha go'sht endi har doim ham topilavermaydi yoki go'sht oz e, bo'lib qolishi mumkin e, birovga beradigan darajada bo'lmasligi mumkin o'zlariga oz bo'lib qolishi mumkin suvini ko'proq qilgin o'sha bilan bo'lsa ham bergin deyatilarda de. suvidan ko'proqq qilib bergin dedilar inson o'sha qo'shnilarda şey, bo'lgan muommala inson esida qolib ketadi umuman hayoldan chiqmaydi ustozlar ko'p aytishadi buni o'sha insonlar tajribasi ham ko'p bo'lgan yaxshi qo'shnini inson doim eslab yuradi qachon qo'shnilik haqqi gapirilsa o'sha yaxshi qo'shniini qo'shnisini eslaydi shuning uchun qo'shnilar orasida bu narsa bo'lishi kerak ho'p eski ulamolardan biri o'sha qo'shnilarga şey, ta'siri e, bo'lganidanda o'sha bir ıı, namuna o'rnak abu hamza degan kishini abu hamza sukkariydi adashmasam qadimgi ulamolardanda qo'shnisi hovli sotadigan bo'lib qolibdi keyin kelgan xaridorga hovlini narxi ikki ming lekin qo'shnini narxi ikki ming hammasi bo'lib to'rt ming debdi ya'ni qo'shnini yaxshiligidanda bu hovlini narxi ikki ming endi yani, o'sha vaqtdagi pul endi bu dinordir balkim tilla tangadir yani ikki ming bo'ladi qo'shnilar haqqi ikki ming bo'ladi to'rt ming bo'ladi degan gapni aytibdi endi ya'ni o'sha qo'shnisi shunaqa yaxshiligidanda qo'shnidan yaxshilik ko'rganidan aytgan bu gapni keyin ozroq muddat o'tgandan keyin o'sha inson o'sha qo'shnilariga doim yaxshilik qilib yuradigan inson eshitib qolibdi bu gapni to'rt ming jo'natib to'rt mingga olingda hovlini sotmang deyapti ba'zi odamlar shunday ya'ni qo'sh ya'ni hovlini narxi faloncha deydi lekin qo'shnimni narxi faloncha deydi qo'shnimga tilla odam yo'q deydi masalan o'sha qo'shnisini shunaqa insonligidan ta'sirlanganda ta'sirini o'tkazgan ba'zi o'rinlarda keladi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kuni nima qilayotganlarda o'sha janoza bo'lganda sahobalar maqtashgan yaxshi inson edi bu odam e, deb maqtashganda de, vojib bo'ldi deganlar yana bir inson vafot qilganda vojib bo'ldi deganlar yomonlashgan uni sizlar ollohni yerdagi guvohisizlar deganlarda o'sha şey insonlar jamiyatga insonni e, nima deydi e, ta'siri odamlarga xizmati bu juda juda muhim narsa o'sha şey, e, ajri ham ko'p narsa juda ham ko'p ajr beriladi inson o'zi asli alloh uchun bir narsa chiqarsa muqobilini oladi bu e, nima deydi dunyoviy manfaat uchun emas bu <laughs> musulmonlar o'rtasida e, ana yani shunday bir birini yaxshi ko'radigan bo'lishi kerak biri birini qo'llaydigan e, bo'lishi kerak e, dushman kelsa shular turib beradi deanda asosan qo'shnilarni e, nimasi haqida ya'ni keyingi nimada aytarmiz bu yerda aytilyaptiki demak e, keyingi bir hadisda abu abu zar rivoyati bu ham haliliy mening halilim deb aytyaptilar vasiyat qildilar rasululloh mening halilim menga vasiyat qildilar deb aytyaptilar agar sho'rva pishirsang suvini ko'proq qilgin atrofingdagi oilalarga qaragin shundan e, yaxshiligingni yetkazgin dedilar imkon borichada de inson imkon boricha yetkazish kerak alloh alam bugungi mana shular